Assalomu alaykum, Gepkami Qashqadaryo YouTube kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Mana yana bir obyektimiz. Gepkami yopishtirilmasdan oldingi holati. Ustakalarimiz mana yopishtirish jarayoni ketyapti. Taytirlar sevet. Yonboshlari, darvozaning yonboshlari choka sevet bo'ldi. Qizchamiz razmeri 33 ga 15. Razmerda kesib taxlab kili laki bilan taxlab berdik. Mana kesilgan holati. Kimga kim Gepkami qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Koson tuman Xo'jaqo'rg'on qishlog'i. Gepkami juda mustahkam, fasadni aboy. Mana telefon raqamlarimiz sog' bo'lingizlar.